internet yaxşılamayıbdı. Bu soğuduq qozudan boşluqsam oynayınmı? Eyo, bu uzun. Assalomu alaykum, qadrli musulmonlarimiz. Fayzli juma ayyomi barchangizga muborak bo'lsin. Sallallohu robbuna alan nuril mubin ahmadal mustofa. Azizlar, yodingizda bo'lsa, biz Fayzli juma dasturini 1 yilligi munosabati bilan jonli efirni amalga oshirgan edik va sizning guvohligingizda g'olibalarni Instagram, YouTube hamda Telegram kanallarimiz orqali aniqlagan edik. Mana bugun Allohning izni ila g'olibalarimizni studiyamizga taklif qilganmiz. Yana bir Fayzli juma kunida ular bilan didor ko'rishib turibmiz. Assalomu alaykum yana bir bor, xush kelibsiz. Ana endi keling sizlar bilan birma-bir tanishib olamiz. Assalomu alaykum qadrli muslimalar, ovozim bo'lyaptimi? Fayzli jumani 1 yilligi munosabati bilan ijtimoiy tarmoqda sizlar bilan jonli efir qilish orqali dasturimizni amalga oshiryapmiz. Inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Telegramda 10 daqiqa berilgan. Mana shu 10 daqiqa vaqt ichida biz 2 nafar g'olibamizni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Savol berilganda qo'l ko'tarish orqali javobingizni ma'lum qilmoqchi bo'lsangiz, biz sizni ya'ni mikrofoningizni yoqib, sizga so'z navbatini beramiz. Agar topa olsangiz, g'olibamizga aylanasiz. Inshaalloh barchangizga omadlar tilab qolamiz. Savolni o'qisam ijozatingiz bilan. Birinchi savolimiz: G'orda bir necha yil qolib ketgan yigitlar qissasi qaysi surada keltiriladi? Marhamat, javob berishingiz mumkin. Qo'llaringizni ko'targan holda javoblaringizni kutib qolamiz. Nodira ismli ishtirokchimizga so'z navbatini beramiz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Kaf surasida mashalloh g'olibamizga aylandingiz. Azizlar, bir nafar, ya'ni bitta g'olibamizni topdik. Demak, hozir g'olibamiz 6 ta bo'lish kerak edi-ku degan savol bor albatta. Lekin afsuski mana hozir 3 nafar g'olibamiz shu yerdalar. Chunki bir g'olibamizni Telegram platformasi orqali yutgan g'olibamizni Nasiba opa edilar. Birinchilardan bo'lib g'olibamizga aylangandilar, ammo ularni biz hech qayerdan topa olmadik. Ularga iltimos qilib qolardik, agar bizni kuzatayotgan bo'lsalar, bizning bot manzilimizga o'zlarining ma'lumotlarini qoldirsinlar. O'sha kuni ham ta'kidlab aytgan edik, ammo hech qaysi bot manzilimizga ma'lumot kelmagan ulardan. Xo'p, inshaalloh ularni ham albatta qidirib topib, sovg'alarini, hadiyalarini yetkazamiz. Xo'p, keyingi savolimiz: qaysi payg'ambarga nisbatan Halilulloh, ya'ni Allohning do'sti degan sifat berilgan? Nasiba Jurayeva ismli ishtirokchimiz qo'llarini ko'tarayotgan ekanlar. Marhamat, sizga so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum, Halilulloh. Aha. Mana shunday nom berilgan, ya'ni. Mashalloh, javobingiz to'g'ri. G'olibamizga aylandingiz, siz ikkinchi g'olibamizga aylandingiz Telegramdagi. Tabriklaymiz, Allohim ilmingizni ziyoda qilsin. Telegramdan yana bir ishtirokchimiz Nodira opa edilar. Ular ma'lumotlarini qoldirganlar, ammo ma'lum bir sabablarga ko'ra qatnasha olmasliklarini aytdilar. Ularga ham hadiyalarni berib qo'yamiz inshaalloh. Farishtalar ham hayo qilgan sahoba kim edi? Mana shu savolga javobni shaxsiyimizga yozishingiz kerak. Ya'ni farishtalar ham hayo qilgan sahoba kim edi? Marhamat, javobingizni kutamiz. Aha, bizda to'g'ri javob bor ekan. Erkak kishi, balki ayol kishidir. Erkak kishi nomi ostida Abdurahman. Ayol kishimi, erkak kishimi bila olmadik. Sofiya M, bir turinchi. Sofiyim, taxallusi orqali bizga to'g'ri javobni yo'llashibdi. Mashalloh, tabriklaymiz. Demak, bir nafar g'olibamiz bor. Sofiyim, sizni tabriklaymiz, iltimos qilamiz. Mana shu yerga yozganingizni, ma'lumotingizni ham yozib qoldirsangiz, ya'ni to'liq ismingiz, telefon raqamingizni tanishtiring, marhamat, o'zingizni. Ismim Zahro, Instagram sahifasi orqali
سلاك حيوزة وغالبا قايلة أنا الحمد لله ما شاء الله طابق لايمس حاضر ده إسلام أكاديمي قلت سيدة كنش كورس ده وقيمة ما شاء الله إذن قزي هذا بولسن سيس زخرا دين قزة يعني فارشتلار خيال قلقان صحابة كم إيدي ديجان سوالجة توغرا جوابنا برنشلردان بولب يولغان إكانسيس مرحمت ما جواب يرغان دينجز؟ أثماني بن أفان رضي الله عنه فارشتلار خان خياق لديان صحابة صفاتة تنالنجل ما شاء الله سيزنا ينا بربار غالب عليك بلان مبارك بات إتعمال İkinci savolni o'qiyman. Qiyin ahvolga tushib qolganda o'qiladigan Yunus alayhissalomning duolarini ayting. Bizda bor yo'g'i 4 daqiqamiz qolibdi. Shuning uchun iltimos qilamiz tezlashishingizni. Azizlar, bizda bor yo'g'i 3 daqiqamiz qoldi. Maryam ismli ishtirokchimiz to'g'ri javobni yo'llabdilar. Avvalambor siz bilan tanishib olsak, ismingiz, o'zingizni yaqindan tanishtirsangiz va qaysi platformamiz orqali jonli efirdagi g'olibamizga aylandingiz? Men ismim Maryam. Instagram sahifadan sahifa orqali yutib oldim. Universitetda o'qiyman. 3-kurs talabasiman. Instagramdagi qiyin vaziyatda aytiladigan Yunus alayhissalomning duosini ayting degan savolimizga to'g'ri javobni aytgansiz. Ana shu savolning javobini yana bir bor aytib bersangiz. Bismillahir rohmanir rohim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Mashaalloh azizlar. Albatta sizlardan ham javoblar kelgan edi, lekin biz aytganimizdek birinchi yuborgan ishtirokchini kim birinchi yuborsa ana shu g'olibamizga aylanadi deb ta'kidlagan edik. Allohning izniyla mana ular birinchi bo'lib yubordilar va g'olibamizga aylandilar. Biz bundan juda ham mamnunmiz. G'olibalarimiz ko'payaversin. Bizga qolsa barcha ishtirokchilarimiz g'olibalarga aylanishsa inshaalloh. Azizlar, bizni jonli efirimiz uchun mana ko'plab xodimalarimiz birgalikda ishlamoqdamiz. Inshaalloh, kelgusi jonli efirlarimizda ham mana shunday faol bo'lishga harakat qilamiz. Va iltimos qilardikki, siz ham albatta faol bo'ling. Javobni mana shu yerga yozaverasiz. Aytib o'tishimiz kerak, albatta mana shu yerga yozaverasiz va bizga ko'rinadi, qizlarimiz ko'rishadi, kim birinchi savolni javobini yozsa. Birinchi savolimiz. Qur'oni Karimda nechta sajda oyati bor? Vaqt ketdi. Javobingizni yozishingiz mumkin. SMM freelancer 123 yuboribdilar. Ular ayol kishini suratini qo'yibdilar. Menimcha ular ayol kishi bo'lsalar kerak. Shuning uchun mana shularni javoblarini biz qabul qilamiz. Ya'ni SMM freelancer 123. Siz Fayzli Jumaning YouTube'dagi g'olibasiga aylandingiz. Tabriklaymiz. Mening markazimizga xush kelibsiz. YouTube platformasi orqali savolimizga to'g'ri javob bergan g'olibamiz bor edilar. Ularni bugun singillari tashrif buyurdilar. Sovg'amizni ularga taqdim etamiz. Sababi ular biroz betob ekanlar. Alloh ham unga komil shifo bersin. Sovg'amizni ularni singillariga taqdim etamiz. Sumaya Bushro ayollar sog'lomlashtirish markazi tomonidan maxsus hadiya va Bintu Sodiq kanaldan maxsus hadiyamizni yetkazib qo'yasiz. Ishtiroklar uchun avvalambor kattakon rahmatimizni ham ularga yetkazib qo'yasiz. Endi ikkinchi savolimiz, demak diqqat qiling. Umar roziyallohu anhu Kufa ahliga yozgan maktubida ayollaringizga qaysi surani o'rgating deganlar. Marhamat, vaqt ketdi. Aziza Qurbonova birinchi bo'lib javob yozibdilar mana Nur deya ko'rayotgan bo'lsangiz. Azizlar, YouTube platformasi orqali g'olibamizga aylangan ishtirokchimizning nomlaridan keldingiz, ya'ni to'g'rimi? Aziza Qurbonova bizning YouTube platformamiz orqali g'olibamizga aylangan edilar va ularning nomlaridan jiyanlari Shahrizodaxon tashrif buyuribdilar. Ularga biz Umar roziyallohu anhu qaysi surani ayollaringizga o'rgating deganlar
degan bir savolni bergan edik. Ammo YouTube platformasida g'olibalarni aniqlash biroz qiyinroq bo'ldi. Bizda ko'ringan javoblar ularda birinchi bo'lib ko'ringan boshqalarda. Lekin bizda u 2-chi, 3-chiga tushib ketgan. Shuning uchun mana shunday anglashilmovchiliklar bo'ldi. Buning uchun albatta uzr so'raymiz. Bu texnik nosozlik. Biz buning oldida albatta ojizmiz. Shuning uchun biz o'zimizga ko'ringan, ya'ni birinchi bo'lib ko'ringan ishtirokchini to'g'ri javob yozdi deya g'olibalikka nomzod deb bildik va mana shuni ma'lum qildik. Va yana bir narsani iltimos qilib qolmoqchimiz. Keyingi inshaalloh albatta jonli efirlarni amalga oshirish niyatidamiz. Chunki juda ko'p so'rashyapti buni. Iltimos qilib qolardikki, ishtirok etishni istasangiz, nomingizni ayol kishiga o'zgartirib oling agar ayol kishi bo'lsangiz. Erkak nomi ostida kirsangiz, biz uni qabul qilmaymiz va yana oldingidek tushunmovchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Mana shu narsalarni bartaraf etish maqsadida iltimos qilib qolardikki, aynan ayol kishi nomi ostida kirishingizni. Ana endi biz va'da qilgan hadiyalarimizni sizlarga taqdim etamiz. Maxsus hadiyalarimizni tayyorlab qo'yganmiz va ularni olib kirib berishadi hozir. Marhamat, Sumayya Bushro ayollar sog'lomlashtirish markazidan siz uchun maxsus hadiya. Allohim ilmlaringizni ziyoda qilsin. Sumayya Bushro ayollar sog'lomlashtirish markazidan maxsus kosmetik vosita ayollar uchun kerak bo'ladigan va basseyn uchun sertifikat hamda qaysi birdadir trenajyor uchun maxsus sertifikat. Bu uyog'i nasiba dedi-ku. Avvalambor qatnashganingiz uchun rahmat katta-katon. Allohim ilmlaringizni ziyoda qilsin. البشير النذير السراج المنير mana shu savollar bilan chegaralanib qolmay to'g'ri savollarga javob bergansiz ammo yana bir dona savol berishni istab turibmiz. U savol bir donagina o'zi, lekin sal qiyinroq savol bo'lishi mumkin, balki qiyin emasdir siz uchun, balki qiyindir, ammo bilmaganlar uchun ilm bo'lib qoladi, bilganlar uchun esa bir takror bo'lib qoladi inshaalloh. Va uning uchun ham maxsus sovg'amiz bor. Faqat uni yutganga beramiz. Ya'ni tayyor bo'lsangiz, savolni o'qiyman. Tayyorsiz? Menimcha barchamiz bilsak kerak, qaysi oy? Shabon oyi. Shabon oyi. Shabonning nechinchi kuni? Qanday oy o'zi Shabon oyi? Oyi, ulug' Ramazon oyidan oldingi oy hisoblanadi. Ushbu oyda biza xuddi Ramazon oyiga tayyorgarlik sifatida qarasak, u biz uchun juda ham manfaatli hisoblanadi va ulamolarimizdan kelgan hadislarga ko'ra, Shabon oyini kechalarni bedor o'tkazib, zikr qilib, ibodatlarimizni ko'paytirib, nafl amallarni ko'paytirsak, bu o'zimizga inshaalloh ikki dunyoda ham foydali bo'ladi. Inshaalloh. Yana bir ma'lumot sifatida aytib o'tmoqchiman. Shabon oyida aynan Ramazonda roza tutishimiz farz qilingan ekan. Aynan Shabon oyida farz qilingan ekan. Va yana bir narsa, qiblaning o'zgarishi, aynan qiblaning o'zgarishi sodir bo'lgan ekan. Ya'ni Makkaga qarab ibodat qilishimiz aynan mana shu Shabon oyida aytilgan ekan. Mana shu oylar haqida gaplashib oldik. Demak, savolimiz ham aynan Ramazon oyiga xos bo'ladi. Ulamolarimiz Ramazon oyini aynan 3ga bo'lganlar. Bilasiz-a? Va har 10 kunlikka moslangan bir nom berilgan. Ana shu nomlar qaysi? Kirish. Ulamolarimiz aynan Ramazon oyini 30 kunligini 3ga bo'lishgan. 10 kunlik mana bu oy, yana bir 10 kunlik mana bu oy va so'nggi 10 kunlik mana bu oy deb nomlangan. Ana shu nomlarni aytishingiz kerak. Sizchi? Siz tormayapsizmi? Yordam bersam, yordam beraymi? Ya'ni
رمضان آینین 3-10 کلیگه 3 خل فضیلتگه ایگه ایگه یعنی برنچ 10 کلیگ الله نین رحمت ناظر بولدگن کنلرده چونی بچون برنچ 10 کلیگ نه رحمت 10 کلیگه دیب اتلگنگن اکینچه 10 کلیگ ایسه الله نین مغفرت کین بولگن کنلر حسابلنر ایگن چونی بچون اکینچه 10 کلیگ نه مغفرت 10 کلیگه دیلگنگن Ana endi 3-10 kunlik. Oxirgi Ramazonning so'nggi 10 kunliklaridan biri. Aynan Laylatul Qadr kechalari ham mana shu 10 kunlikda bor. Jannat dedingiz. Do'zax azobidan. Mashalloh, endi kim topdi buni? Siz topdingiz. Demak, 3-10 kunligimiz nima deb atalar ekan? Do'zaxdan ozod bo'lish. Do'zoxdan panoh. Panoh. Demak, birinchi o'nkunligimiz nima edi? Rahmat, rahmat. Ikkinchi o'nkunlik. Mag'firat oylik. Uchinchisi do'zoxdan panoh. Endi siz o'zingiz ayting, kim g'olibamiz bo'ldi? Chunki menimcha siz, to'g'rimi? Siz. Demak, siz maxsus sovg'amizni egasiga aylandingiz. Tabriklaymiz. Allohim ilmingizni ziyoda qilsin. Marhamat, qabul qilib oling. Asahra do'konidan maxsus libos siz uchun. Allohim ilmlaringizni ziyoda qilsin va bizni yana yorug' yuz ila sizlar bilan ko'rishtirishni Allohim albatta nasib qilsin deymiz. Tashrifingiz uchun alohida rahmat. Bizni doimo kuzatib boring. Fikr mulohazalaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Savol javoblarda bo'lsa ham faol bo'lib turing. Like va qo'ng'iroqcha tugmalarini esa aslo ayamang. Ahmad al-Mustafa Sayyid al-Mursalin al-Bashir an-Nazir. Mana shu ko'rsatuvni olib borayotgan ekanmiz. Bir narsani so'ramoqchi edim. Aynan Fayzli juma dasturi mana 1 yilligi bo'ldi, to'g'rimi? Qanday fikrdasiz bu dastur haqida? Savol-javobli dastur, bilasiz. Nimalarni qo'shishimiz mumkin, nimalarni olib tashlashimizni tavsiya qilasiz? Jonli efir sizlarga qanday ta'sir qildi, yoqdimi, yoqmadimi? Mana shular haqida fikrlaringizni aytsangiz. Fayzli juma dasturi yosh va kattalarga juda ham foydali. Dastur orqali biz o'zimizni, ilmimizni qanchalik ko'pligi yoki kamchiliklar bor yo'qligini aniqlashtirib olish imkoniga ega bo'lamiz. Va menimcha kamchilik yo'q hozircha ko'rsatuvda. Faqat omadli tilab qolamiz. Kelgusida yana qatnashib, savollarga aktiv javob berishga harakat qilamiz. Kattakon rahmat. Marhamat, sizning fikringizni ham eshitsak. Ma'lumki, bu hamma uchun manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Kamchiligi yo'q. Ilm olish jarayoni menimcha bunaqa sohada kamchilik bo'lmasligi ham menimcha tabiiy hol. Yana ham ko'proq aktiv faol ishtirokchilar ko'payishida qolib qolardim. Shu omad tilayman yana. Bundan ham ilmingiz ziyoda bo'lsa, hammamizning ilmimiz ziyoda bo'lsa, inshaalloh. Siz nima deysiz? Ko'rsatuv zo'r, menga yoqadi juda ham. Men ikkalasini ham tarafdorman, chunki hamma onlayn murojaat bilan murojaat qilmaydi. Lekin onlaynning yaxshi tarafi bu, ya'ni vaqti belgilangan bo'ladi. Uzoqdagilar ham qatnashib, ishtirokchiga aylanishi imkoniga ega bo'ladi. G'olib bo'lmasalarda, bilmaganlarini o'rganib olishlari mumkin. Va ko'chada ham, masalan, to'satdan kelib savol berib, ishtirokchiga aylanish ham bitta yaxshi omad. To'satdan kelib so'ralsa, boshqa atrofdagi odamlar ham kuzatishi mumkin. O'sha bilmaganlarini bilib olishi mumkin. Bilganlar esa aytib o'tganingizda ularga takrorlash sifatida bo'lib qoladi. Inshaalloh, fikrlaringiz uchun kattakon rahmat. Marhamat, yaqinlaringizni foizli juma kuni bilan tabriklashingiz mumkin. Hamma mo'min musulmonlarni juma ayyomi bilan tabriklayman.
Bunaqa jumalani ko'rish nasib qilsa yana ko'p. Bilan bilan fikrlariga qo'shilgan holda faqat O'zbekistonda balki butun dunyodagi mo'min musulmonlarni bayrami juma ayyomi bilan tabriklayman. Barchamiz uyimizga bu kunda faiz baraka kirishini tilab qolaman. Shu qatorda o'zimni yaqinlarim, ota-onam, buvam qolaversa shu ko'rsatuv g'olibasiga aylangan aziz opaga ham alohida tashakkur etaman. Uni ham juma bilan qutlab qolaman. Men ham butun musulmon ahlini juma ayyomi bilan tabriklayman. Alloh hammangizga xayr barakat bersin. Shu musulmon ayollarimizni fayzli juma ko'rsatuvida qatnashishlarini so'rab qolaman. Albatta bu hamma uchun manfaatli bo'ladi. Inshaalloh. Tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Allohim ilmlaringizni bundan-da ziyoda qilsin va o'z mukofotlari bilan doimo siylasin deymiz. Mana qadrli muslimalarimiz, fayzli juma dasturining bu galgi sonini ham o'tkazib oldik. G'olibalarimizni taklif qilib, sizlarning guvohligingizda ularga sovg'alarimizni taqdim qildik va yaqindan dildan suhbat qurdik. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting va like va qo'ng'iroqcha tugmalarini bosishni aslo unutmang. Izohlarda esa fikrlaringizni kutib qolamiz. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat, ko'rtakon. Rahmat. Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Alloh razı bo'lsin barchamizdan.